Hop, keyingi savol 10 14 1 8,96 litr etilen ve metan aralashmasi bor ekan. Buni yozib olsak. Birinchisi etilen CH4 bo'ladi. CH4 yonganida reaksiya berib qo'ygan. 10 24 kilojoule taqsim mol. Shuncha energiya ajralar ekan. Metan moddasi ajralar ekan 803 kilojoule taqsim mol. Endi bizdan masalan shartida ikkita ma'lumot kelyapti. 8,96 litr va umumiy issiqlikning miqdori 365,24. Bularni yozib olsak, birinchisi 8,96 litr ekan, uni 22,4 ga bo'lib olaylik sizlarga. Bu 0,4 molga mos keladi. Mana bu 0,4 bo'lgan. Kelasi umumiy issiqligimiz, mana bu yerga yozaman, 365,24 kilojoul bo'lgan ekan. Savol so'ralyapti, aralashmadagi metanning miqdori qancha bo'lgan edi deb. Bu savol ham oldingi aralashmalarga o'xshab, ikki nomalarning tenglamada chiqadi. Buni x deymiz, buni y deymiz. 1024 o'zi x da bo'ladi. 1024 x bo'ladi, ammo 803 y da bo'ladi. Umumiy miqdor 365,24 kJ chiqishi kerak. Endi tuzib oldik. Endi yozamiz. X plus y barobar 0,4 1024 x plus 803 y barobar 65,24. To'g'ri, sonlarga zo'r emas, lekin ishlasa bo'ladigan holatda 803 ga ko'paytirib yuborsa, mana bu qisqargan holatga o'tadi. O'shanda yozamiz tepa tarafi. 803 x bo'lib ketdi plus 803 y barobar 0,4 ni 803 ga ko'paytirsak 321,2 chiqar ekan. Albatta 2 bo'lishi kerak. Pastki tarafga shundoq ko'chirib yozamiz. Oldingi tenglamamizdan 10,24 x plus 803 y barobar 365,24. Ikkita bir xil qiymatlar qisqarib ketadi. O'shanda bizda 221 x qoladi. Bu sondan bu sonimiz ayrilsa 44,04 bo'lar ekan. 44,00 221 ga bo'ladigan bo'lsa, x ning qiymati 0,2 kelib chiqadi. X imiz 0,2 bo'ladigan bo'lsa, 0,4 dan 0,2 ayrilsa, y ning qiymati ham 0,2 bo'lib chiqadi. Endi savolda metanning miqdori so'ralgan, demak metan miqdori 0,2 da qoladi.